Bo'pti bolalar, boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Muttaqin. Vassalatu vassalamu ala rasul Muhammadin va ala alihi va sahbihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xo'p bolalar, 10 kunlik qanaqa o'tdi? Ramazon oxirgi 10 kunlik yaxshi o'tdimi? 10 kunlik yaxshi o'tdimi? Alhamdulillah. Yoqdimi o'zingizlarga? Birinchi 20 kunlikka qiyos qiladigan bo'lsak, nimasi yaxshi o'tdi, nimasi yomon o'tdi? Misol uchun va qo'ygan hop endi Ramazondan orqasi odamlar o'ta oladi, o'ta bo'ldi. Odam o'ta oladi. Ha, bo'ldi. Hop. Hayotda yashashimizning asosiy maqsadi nima ekan? Allazi xalaqal mavta val hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Qaysi biringiz ko'proq yaxshiroq amal qilasiz, qaysi biringiz dindorroqsiz, qaysi biringiz Allohga yaqin bo'lishingiz uchun Alloh taolo bizlarga sinov yuboradi, kim o'tadi, kim o'ta olmaydi. Xo'p. Nima demoqchiman? Nimalarga ko'proq e'tibor berishimiz kerak? Ya'ni ham dindorroq bo'lishingiz uchun hayotingizda ishlaringiz ko'p to'g'rimi? Muhim. Misol uchun qaranglar. Siz uchun nima ish muhim, nima ish muhim emas? Nima ish muhim emas? Misol uchun juma degan hayolingizga birinchi bo'lib nima keladi? Juma deganda hayolingizga birinchi bo'lib nima keladi? Juma kuni deganda hayolingizga birinchi namoz keladi, to'g'rimi? Nimaga? Chunki o'sha kuni qilinadigan eng muhim ish shu. Tushunarli? Seshanba, chorshanba desa, hayolingizga nima kelsa birinchi bo'lib o'sha siz uchun muhim bo'ladi. Shuning uchun hop kelajak haqida o'ylayotganda birinchi navbatda, birinchi anaqa point, birinchi argument nima? Maqsadlarni aniqlashtira oling. Bu eng birinchi o'rinda turadi. Ramazonda bizga, Ramazonda nimaga Ramazon oxirgi 10 kunlik zo'r o'tdi? Chunki e'tikofda o'tirdik. E'tikofda nima? Maqsad ko'proq zikr qilish ekan, ko'proq butunlay Allohga uzilib chiqishlik bo'ldi. Nimadan boshlandi? Fikrlashdan boshlandi hamma narsa. Hayotingizdagi eng muhim narsa fikrlash bo'lishi kerak birinchi o'rinda. Ikkinchi masala nima? Maqsad bilan orzuni o'rtasida farq bor. Maqsad bilan orzuni o'rtasida farq bor. Maqsad nima, orzu nima? Maqsadga erishish uchun Orzu nima? Orzu ham erishish. maqsadga erishadi. Ya'ni orzuga erishishga ham mumkin. Erishib bo'lmaydi deb o'ylaydigan maqsad. Mana misol uchun qimmat samolyot minishlikni orzu qilasiz, o'zingiz shaxsiy samolyot minishlikni orzu qilasiz, lekin orzu faqat xayol qilasiz, lekin Maqsad ham xayol. maqsad harakatga birinchi qadam. Xo'p, orzuga harakat qilsangiz u maqsad bo'lib qoladimi shunda? O'giriladi. ya'ni odam har qancha orzu qilsa bo'ladi. Mana qaranglar. Istalagan narsa. Ketdik hozir 11 kitob o'qiymiz deyapman. To'g'rimi? Hop, 11 kitob o'qimoqchisiz. Bu maqsadmi, orzumi? Nimaga orzu emas? Orzum 11 kitob o'qish. Balkim misol 100 bet desaydi. Hop, 100 bet desaydi. Kimdir qila olmaydi. 100 bet kitob o'qiy olmaydi. 100 bet kitob o'qiymiz hozir dedim men deydiga. Kimdir o'qimagan umrida? Ha, kim uchun orzu 100 bet o'qish? Chunki o'qiy olmaydi. 10 bet o'qiganda uxlab qoladi odam. Shunday orzu bo'ladimi? Orzu qilib bo'lmagan narsa. Ha? Uchmoqchiman. Ha, uchalaysiz? Aeroplan, delta planda uchsa bo'ladi. Qara, hop bitta narsa aytaman birodar, shuni tushunsangiz, buyuk narsa tushgan bo'lasiz. Tushunarli? Bitta narsa aytaman, buyuk narsa tushgan bo'lasiz. Alloh taolo Qur'onni qayta shu narsani muhim zikr qiladi. Hozir aytmoqchiman bitta narsani. Uni siz tushunsangiz, Qur'ondagi asosiy g'oyalardan birini tushungan bo'lasiz. O'ta buyuk narsa. Alloh taolo aytgan, allazi xalaqal mavta nima degan? Xalaqas samawati wal ard bil haqq degani, haq ila yaratdi degan. Osmonlar va yerni haq ila yaratdi degan. Haq nima degani? Maqsadli yaratdi degan. Tushunarli? Alloh maqsad bor, osmonlar yerni yaratishda asosiy maqsad bor degan. Tushunarli? Endi bizga o'rgatgan bizga qaranglar. Bolalar ketib kitob o'qiymiz deyapman, 100 bet deyapman, to'g'rimi? Orzu bilan maqsad o'rtasida chegara bor. Qaranglar. Bitta ish qilmoqchisiz, qarang. Qilsangiz qanaqadir mukofot bor orqasida, qila olmasangiz qanaqadir jazo bor. O'sha maqsad bo'ladi. Orzu, misol uchun deylik, orzu nima? Qilsangiz ham o'sha, qilmasangiz ham o'sha. U farqi yo'q unga. Bu narsa orzu bo'ladi, ya'ni orqasida yo'q. Misol keltiraman. Alloh taolo riboni harom qilgan, bayni halol qilgan. Nimaga? Misol uchun Alloh zinoni harom qilgan, nikohni halol qilgan. Farqi nimada? Orzu bilan maqsadning farqi ham xuddi shunda. Nikoh bilan zinoni farqi nimada bo'lsa, orzu bilan maqsadning ham farqi xuddi shunda.
Nikoh nimaga halol? Chunki siz bitta qiz bilan birga bo'lasiz va uni oqibatlariga, natijalariga siz turib berasiz. Farzand bo'lsa, farzand tarbiya qilasiz. Nikohingizga oldingizmi? Pul bilan ta'minlaysiz. Zinoda nimaga zino harom? Chunki siz orqasiga turib bermaysiz. Ribo bilan bay ham farq xuddi shunday. Riboda siz pul berasiz, to'g'rimi? Krizga kirib ketsa ham, nima bo'lishiga qat'iy nazar sizga aniq pul, aniq siz qochib ketasiz oqibatida. Bayda siz oqibatiga turib berasiz. Siz nomingizga o'tadi, siz riskini ham olasiz, keyin siz foydaga sherik bo'lasiz. Maqsad bilan orzu farqi shunda. Orzu nima? Inshaalloh bo'lsin, bo'lmasa hech narsa emas bo'lmasa. Bu orzu bo'ladi. Chunki hamma nima qiladi? Tilka amanihum deydi Alloh taolo. Bu sizlarning orzungizlar deydi. Bari inson aytadi. Nima deydi? La tamassahum naru illa ayyaman ma'duda. Bizga olov ozgina tegadi yoki misol uchun kana hudun aw nasoro deydi. Ya'ni misol uchun faqat yahudiy va nasroniylar jannatga kiradi deydi. Bani Isroil shunaqa deydi. Alloh nima deydi? Tilka amanihum deydi. Bu orzungizlar deydi. Ular valdirashingiz va aldirashyapsiz ular. Islom musulmon deydi nima deydi? Mana iymon keltirdingizmi? Jannat bor, ya'ni nimadirga erishasiz. Keltirmaydingizmi? Do'zax bor. Shunga Alloh taolo nimaga osmonlar va yerni haq ila yaratdi deydi. Maqsad ila yaratdi degani. Sinovdan o'tolmasang, do'zax bor, o'tsang jannat bor degani. Tushunarli? Oxiratni inkor qilgan odam bu aytadiki, osmonlar va yer yaratilishdan maqsad yo'q deydi. Ya'ni shunchaki biz molekulalar birlashib, shunchaki bo'lib qoldi. Shunchaki yer aylanib yuribdi atrofida. Shunchaki biz o'tiribmiz, shunchaki. Maqsad yo'q orqasida. Demak, nima ekan? Maqsad bilan orzuning farqi nima ekan? Gapirdingizmi? Maqsad belgiladingizmi? Orqasiga turib berishingiz kerak. Yetsangiz nima? Misol uchun, o'sha maqsadingizga yetsangiz qanaqadir foyda bor, yeta olmasangiz zarari bor. O'shanizga rozi bo'lsangiz, shunda bu maqsad bo'ladi. Rozi bo'lmasangiz bu orzu bo'ladi. Tushunarli? Endi ketdik mana. Keyingi oy yoki keyingi yil biror nimaga erishmoqchiman. Maqsad qo'ydingiz. Maqsadmi, orzumi? Kelishib olaylik. Erishsangiz, orqasida nimadir bo'lsangiz, ya'ni zarariga ham turib bersangiz, o'shanda bu maqsad bo'ladi. Bu ikkinchi pointim bu. Uchinchi argumentim nima? Uchinchi argumentim shuki, agar katta to'siqlar bor-ku, birinchi o'rinda islom dini nima deydi? Birinchi bo'lib zararni daf qilamiz, keyin yaxshilikni jalb qilamiz. Zararni daf qilishlik birinchi o'rinda turadi. Asosiy kamchiliklaringizni ko'ra bilishingiz kerak. Asosiy tahaddiyat, ya'ni asosiy muammolarni oldindan ko'ra bilishingiz kerak va shunga tayyor turishingiz kerak. Misol uyqu yoki misol uchun nima? Asosiy muammolarimizdan biri. Ish yoki boshqa narsa. O'shanga yaxshiroq qarashga kerak demoqchiman. Tushunarli? Shuni aytmoqchi edim bor. Demak, birinchi o'rinda fikrlashlik, maqsadni qo'yishlik. Hayotingizda nima maqsad keyingi bir oyda yoki keyingi 2 oyda nima qilmoqchisiz? Ikkinchisi, bu maqsadmi, orzumi? Biling, ya'ni natija jazo qo'ying o'zingizga. Qila olmasangiz nima qilasiz? Qila olmasangiz. Jazolarga turib bering. Uchinchisi, asosiy muammolarni aniq qiling, hal qiling. Asosiy muammolarni e'tiborga oling. Tushunarli? Hozir misol uchun mana Mirzohid ketdik mana. O'tgan bir oydan kelib chiqib, keyingi oyga nima maqsadingiz bor? Va nimaga u maqsad orzu emas? Qayerdan bilasiz? Maqsad? Orzu emas? Chunki qila olishimga ko'z yetadi. Bitta maqsadingizni ayting, keyingi bir oyga. Nima maqsadingiz bor? Qo'yolash. 15 bet deylik. Bu orzumi, maqsadmi? Yetsangiz nima, yetmasangiz nima? Bu gapi balki o'tgan safar ham aytgandirsiz balki bu gap o'zingizga, to'g'rimi? Nega bu safar ham shunaqa deyman, shunga o'xshab qolmaydi? Orzu bo'lib qolyapti shunaqami? Muhammaddan inshaalloh, tajikka tushaman deyapti. Orzu shunaqami? Ya'ni orzu ham bo'lma. Inshaalloh keyingi yilga, inshaalloh mana shu yil, inshaalloh mana shu har yil shunaqa deydi. Bu orzu, maqsad emas. Maqsad qanaqa bo'ladi? Tushuntira oldimmi? Men jazo bo'lsa. Shuncha Alloh taolo aytganki, osmonlar yer yaratishda maqsad bor. Ya'ni nima? Qilolmadingmi? Aniq do'zax kelasan, aniq kelasan. Qildingmi? Aniq jannat kelasan. Inna va'dallohi haqq. Va Alloh va'dasi haq. Maqsad bo'lishiga ijozat bo'lmasa, o'zingiz gapirib yuraverasiz, maqsad o'lgunicha. Inshaalloh keyingi yil deysiz. Inshaalloh keyingi yil deysiz. Bu xuddi Bani Isroil aytadi-yu, faqat biz kiramiz jannatga deydi. Faqat biz kiramiz jannatga deydi. Bu amanihum deydi Alloh taolo. Xo'p, birodarim, hamma maqsad bor, to'g'rimi keyingi oyga? U maqsadmi, orzumiki? Nima qanaqa turib beramiz? Maqsad qilishni nima qilish kerak?
mukofot qo'ying. Ha, pul berish qiyin ekan, to'g'rimi? Nima oson bo'lmasa? Jazodan bitta o'ylash kerak. Qarang, mana qilishgan to'xtang. Allohga qasam ichish kerak. Hop. Qarang. Agar Hop. anaqa endi qachondan qochib anaqa tutolmaysiz. Agar qasam ichaman. Agar qilolmasam buncha pul beraman. Misol uchun qilolmaysiz-ku, qasamingizni Qo'rqaman. qilolmaysiz. Majbur pul berasiz. Agar bermaysiz gunohkor bo'lasiz. Mana shunday qasam ichish kerak. Yo'qcha bir oyda hamma girdlarni qilaman. Agar Allohga qasam ichasiz. Agar qilolmasam 10 ming so'm berishga qasam ichamiz. 10 ming 15 ga. Misol 50 euro. Ma. Ya'ni misol uchun kimdir qilmaydi, Allohga qasam ichib turadi. Agar bajara olmasangiz gunohkor bo'lasiz. Bu o'z bitta o'zi qolsa ma'lum berasiz. Zo'r. Qarang, bitta muammo bor. Faqat qasam ishlashligi uchun odam qasamdan qo'rqadigan bo'lishi kerak-da. Ba'zilarda bor ishlamaydi qasam, tushunamizmi? Ya'ni qasamxo'r bo'ladi. Qasamxo'r bo'lsa kaforat bor, $100 deylik, biz holatda. $100 qachongacha berishingiz kerak? Umringiz oxirigacha. Inshaalloh beraman deydi, ketaveradi. O'sha eng yomon narsa. Bitta odamni qasam ushlab tursa agar, gap yo'q, eng zo'r qurol shu. Ya'ni qasam ichish kerak. Mana shu vaqtgacha qasam ichaman deb berasiz. Muddat belgilaysiz. Qasam pulmi? Bo'ladi unaqa qilsa. Bir odamga qasam ichib 15 kun beraman deydi, misol uchun, unaqa tasdiqlamagan. O'yladim endi o'zim istifoda. Hop. Tars gapiraverasiz. Nima birinchi o'zi niyat qilish kerak ekan. Shunaqa, ha? Niyat qilib, Alloh oson qilgan Hop. Duo so'rash kerak ekan. Keyin maqsad qo'yish kerak. Shunga qolgan. Hatto shu yo'lda chaqa kerak. Jon beradi. Qani aytmoqchiman. Shu maqsad bilan orzu farqi shundaki, o'sha jazosini o'taysiz-ku, o'sha rostdan maqsadga yetganligi bilan bir xil bo'ladi, tushunasizmi? Misol uchun siz 5 bor yodlamoqchisiz, to'g'rimi? Yodlashingiz sizni qanchalik qadrliligini ko'rsatish uchun o'shancha puldan voz kecha olishingizni ko'rsatishingiz kerak Alloh taologa. Bo'lmasa sizga yetarli qadr bilmas ekanda, u maqsadingiz. Xuddi misol uchun bitta qiz bilan birga bo'lmoqchisiz, to'g'rimi? Ya'ni siz rostdan birga bo'lmoqchiligingizni belgisi nikohingizga olish, ya'ni u qizga ta'minlashga pul ketadi, to'g'rimi? To'y qilishingiz kerak, nikohga olish kerak, keyin birga yashashingizga, uy olishingiz kerak, to'g'rimi? O'shanaga turib bera olishingiz, tushunasizmi? Bu o'sha qiz bilan birga bo'lmoqchiligingizni belgisi demoqchi, rost haqiqiy. Gapingizga javob berasiz shundasiz. Bo'lmasa siz noqib beraverasiz demoqchiman. Ya'ni xuddi hozir bizni maqsad qo'yishimiz xuddi zinoga rozi bo'lishimiz bilan bir xil, tushunasizmi? Xuddi nikohingizga olgisi kelyapti demoqchiman. Zino qilib beraman deyapmiz hozir biz. To'g'rimi? Misol uchun tahajjud turaman, ro'za tutaman, kitob o'qiyman deganda, xuddi zino bilan bir xil demoqchiman. Orqasiga turib bera olmayapmiz demoqchiman. Orqasiga anaqa qattiq tura olmayapmiz. Shuning uchun aytyapman, qattiq turishni nima qilish kerak? Mendan to'xtang, fikr bor edi, zo'ri to'xtang, hozir men aytaman. To'xtang, eslab oling. Menda fikr bor edi. Bo'ldi, fikr bor edi. Menda fikr bor. Bola, menda fikr bor. 1,5 yillik tajribadan kelib chiqib, men senga bitta narsa aytaman. O'tgan safargilar nimaga ishlamaganimizni tushuntirib beraman, keyin bu safargisi nimaga ishlashini tushuntirib beraman. Qaranglar. Qaranglar. Deylik biz 100 ming pul yig'dik deylik, qarang, 100 ming pul yig'dik, to'g'rimi? Anaqa. Kim shu ish qila olmasa, shu jazoga tushadi. Pulni qaytarib bermaydi dedik, to'g'rimi? Ha? Endi qaranglar. Xo'p, yig'dik, bu oy hamma qildi, to'g'rimi? Keyingi oy ham qildi, to'g'rimi? Shuncha ham qildi. Pul turibdi qarang. Eng katta muammo nimada? Pul qaytib kelishga umidingiz yo'q, o'sha eng katta muammo. Qisqa fursatga qilish kerak, pulni keyin qaytarib berish kerak. Tushunarli-ya? Misol uchun men sizga aytsam, qarang. Misol uchun 100 ming pul oldim. 10 kun tahajjud tursa, 11-chi kun men qaytarib beraman deyapman. Bo'ldi, keyin tugadi. Nima qilasiz? Qilasizmi? Qilasiz. Ha, tushunarli-ya? Dam olishda gap, tushunarli-ya? Dam olish bo'lishiga o'rtada. Alloh taolo bekorga qayt qilmagan bizga. Ya'ni biror ro'z tutdingmi? Dam oling, yo'q, majbursiz dam olishga. Harom bo'lmasa degan Alloh taolo. Tushunarli-ya? Ya'ni o'tgan safargi muammosi nima dedi? Pul berganingizdan umid qolmardi. O'shandan uchun biz hamma qilgimiz kelmardi. To'g'rimi? Pul berganingizdan umidingiz yo'q edi sizda. Nima demoqchiman, qarang, misol uchun batil qildik o'tgan safar, to'g'rimi? 21 soat. Demak, bir kun xolos, boshqa kunlarda yotuvdik biz. Faqat bir kun bo'ldi xolos. O'shanga bir kun bo'ldi xolos, o'shanga hamma ya'ni kuch boshqa kunlarda olinadi, shunda shu kun to'planadi, tushunarli-ya? Kuch qayerdan olinadi? Boshqa kunda yamaganingizdan olinadi kuch. Shunga nima demoqchiman, qaranglar. Bir oy to'liq qilmaslik kerak-da. Bir oyda misol 1 oyda 15 kun ishlaymiz, 15 kun dam olamiz deylik-a. Pul bersang qo'shilasan, bermasang qo'shilmaysan deylik. Tushunarli-ya? Misol 15 kunlik deylik. Pul oldindan berasan, 15 kundan keyin senga qaytarib beriladi. Ma'lum bir vaqt dars olmagan bo'lsa, o'sha pul olib qo'yiladi, qolgan pul o'ziga qaytarib beriladi desak, shunda bosasiz siz. Tushundingizmi? Va umid bo'lishi kerak-da orqasida, tushundingizmi? Umid bo'lishi kerak.
Maqsadmi, orzumi? Shunga aytmoqchiman, birodar. Maqsad bo'lsa, siz turib berishingizga gapingizga, orzu bo'lsa, unda inshaalloh keyin bo'lib ketaveradi. Xuddi shuni aytmoqchiman, misol uchun, nimadir bera olasiz-ku, aslida o'sha narsa siz ko'rsatib beradi, demoqchi, haqiqiy xohishingizni ko'rsatib beradi. Orqasidagi jazoga turib berishingiz, orqasidagi bo'ladigan oqibatlarga turib berishingiz bu haqiqiy qasd qilganingizni ko'rsatib beradi. Shuning uchun islom dinida nima? Alloh taolo misolni murobahatni, mushorakani halol qilgan, muzorabani halol qilgan, riboni harom qilgan. Nimaga siz zararga ham sherik bo'ldik ekan? Biznes qilyapsizmi? Riskka olsangiz, o'shanga risk olgan miqdorcha siz foydaga sherik bo'lasiz. Bo'lmasa sherik emassiz. Bu Alloh taolo buyukligi. Islom moliyasi Alloh taolo borligiga eng katta dalillardan bittasi. Kim uni o'rgansa biladiki adolat borligini. Kapitalizmga qarshi. Hayotimiz shunaqa riboga o'xshab qolgan. Inshaalloh qilaman, tilda oqibatga turib beramiz. Eng yomon narsa shu. Unda qarshimiz nima? Misol uchun bitta odam ish boshlayman menga qarz berib tur deydi. Foyda bormi menga qarz bersam? Ha, ana tushundingiz? Foyda yo'q. Baribir qilib berish kerak. Misol uchun bankrot bo'lib ketsa, Qarz to'lab berish kerak. Ha, qarang, misol men qarz oldim sizdan, to'g'rimi? Qarz haqini oldim. Sizga o'sha pulni qaytarib beraman. Sizga nima? Tushunyapsizmi? Shunday gap. Ya'ni siz foyda ko'rmoqchimisiz? Riskka sherik bo'lishingiz kerak. Tushundingizmi? foyda ko'rmoqchi bo'lsa, Ha, foyda ko'rmaysiz, qarzda siz. Tushundingizmi? Pulingiz o'smaydi, qarz bersangiz siz. Faqat savob beriladi, xolos. Men demoqchiman, qaranglar. Birinchi o'rinda qaranglar. Maqsadingiz bor, to'g'rimi? Orqasiga oqibatlarga surib berishingiz kerak. Ikkinchisi o'sha oqibatlar muqarrar bo'lishi kerak. Tushunarli-ya? Misol uchun, bu oldindan pul berib qo'ysangiz 100 mingdan yiliga 10 kunlik, misol uchun, anaqa nima edi? Marafon deylik. 10 kunlik maqsad marafon, to'g'rimi? O'zingizga o'sha 10 kunlik xohishmaga bitta narsa aytasiz. 10 kundagi pul qaytarib beradi sizga. Hamma pulingiz. Davay, shuni qilamiz, to'xtang. Davay, shuni qilamiz, to'xtang. Inshaalloh ertaga ish bo'lib qoladimi, ertaga? Ha? Misol uchun 100 ming yig'dik, to'g'rimi? Misol uchun bizda shunchaga anaqa nimaga? Qiziqishga deylik. Hammadan 100 ming yig'amiz. 10 kun hamma bitta maqsad aytadi, 10 kun qilmoqchi bo'lgan bitta maqsad aytadi. Bir kun qolib ketsa ham pul ketadi, deylik, misol uchun. 10 kundagi pul qaytarib beriladi. Deylik, eshitinglar. 10 kun qilamiz, xolos, boshqa o'ylamayman, 20 kun, 30 kun, faqat 10 kun xolos. Deylik, qilib ko'ramiz. 10 kundagi pul qaytarib beriladi. Ko'ramiz qani kim o'tadi, kim o'tmaydi. O'xshab qolsa, keyin boshqa narsaga qilib ko'ramiz, masalan 15 kunga yoki misol uchun o'sha uzoq 15 kun qilamiz. Undan oshiq qilmaymiz. Qilib ko'ramiz. 100 ming emas, kamroq bo'lsa 100 ming. Tanlang, necha bo'lsa. 50 ming. Xo'p, 50 ming deylik-a. O'sha 50 minglik shunda ham harakat qilsam, o'sha 50 minglik bo'ladi demoqchiman. Anaqa. Qanchalik qo'rqishingizga qarab demoqchiman. Puldan qanchalik qo'rqishingizga qarab. Bo'ldi 50 mingdan bo'lsa. Bo'lsa to'xta. 10 ming, 50 mingdan 5 kunga qo'yamiz. Kelishing? 5 kunga qilamiz demoqchiman. Misol uchun Mirzohid deylik-a, har kuni 2 parni o'qimoqchiman 5 kun davomida. Tavfiq 5 kun davomida tahajjud turaman deylik-a. Qila olmaydigan ishingizni 5 kun qilib ko'ramiz. Davaymi? Shu qila olmayganda, ya'ni qilmaganingiz misol uchun. Ya'ni qo'rqasiz shundan. Ketdimi? Tushunarli-ya? Demak, bo'ldi, qarang. Oxirgi gapim shu. Maqsad bo'lsin, orzudan farqi bo'lsin, oqibatlari bo'lsin, maqsadga oqibatlari va oqibatlari muqarrar bo'lsin. Tushunarli-ya? Oqibatlari muqarrar bo'lsin va to'rinchisi umid va qo'rquv bo'lishi kerak. Yetishlikdan umid, yetolmaslikdan qo'rquv. O'sha narsa odam belgilaydi. Hayotdagi maqsadimi yo bu orzumi? Marzoqat, tushundingizmi? Nima qilamiz endi? 50 mingdan yig'amiz, eshiting. Ketdi. Qachon? Mashq deylik. 7 kun ichida, tushunarli-ya? Bir kundan 7 kun ichida $50, 40 dollar deylik. Yig'amiz, o'zingiz aytasiz, yig'ilib turib, davay, 5 kun davomida yoki 10 kun davomida mana shu ish qilaman. Pul oldindan yig'amiz, to'g'rimi? Bo'lmasa ketdi pul, misol uchun muhtojlarga. Aqlingiz kirgizib qo'yadi shunda. 10 kun o'tsangiz, o'sha pulingiz qaytarib beradi o'zingiz. Keyin misol uchun o'xshasa, keyin 100 mingdan qo'ysa bo'ladi, boshqa narsa qo'ysa bo'ladi yoki tushunarli? Shuni aytmoqchi edim, bola, demak kelishiga. Kelishiga bola. Tavfiq. Kelishdik, to'g'ri. Doniyor. 50 ming qiyinmi? Shundan nimadan shu narsa? Toping shundan nimadan? Topingchi. Birodarim, qarang. O'sha narsani qayerga demoqchiman, nimaga? Hop, qo'ydingiz ham deylik-a? Qo'ydingiz ham deylik. Misol uchun 10 kun falon ish qilsang, senga 100 ming beramiz deyapti bitta odam, dedi deylik. Qasım shu ishi? O'shada, ya'ni odam majburlashi kerak o'zini.
Bo'lmasa qanaqa o'samiz? Buyuk gap bolalar. Alloh taolo nimaga jannatni yaratgan? Nimaga jannatni vasflagan? Nimaga Alloh uchun ibodat qilib qo'yurmiz? Nimaga aynan jannat kerak? Jannat Alloh nimaga vasflagan bizga? Mukofot Allohning o'ziga yetmaydimi mukofot sifatida? Jannat nima qilamiz? Jannat anaqa shahvat uchun, to'g'rimi? Odam jismoniy uchun, moddiy, ruhiy narsa emas jannat. Sizdan kechganmiz. Unaqa emas. Sizdan kechganmiz bu dunyoda. O'sha Qarang. Jannatdagi eng buyuk narsa jannat emas. Do'zaxdagi eng qo'rqinchli narsa do'zax emas. Bilamizlar? Do'zaxdagi eng qo'rqinchli narsa nima? Allohning rahmati yo'qligi. Eng yomon narsa shu. Jannatdagi eng buyuk narsa Allohning rahmati borligi, jannatda o'zi emas. Nimaga jannatni Alloh vasflagan bilasizlarmi? Nimaga do'zax vasflagan? Qarang, men Alloh yaxshi ko'raman, to'g'rimi? Qanaqadir vosita kerakda, tepaga chiqmoqchiman. Narvon kerakmi chiqish uchun? Vosita bo'lishi kerakda. Jannat bilan do'zax bu vosita. Alloh senga g'azab qiladi, to'g'rimi? Qanaqa g'azab qiladi? Uradim men. Qaytaman g'azab qilishni. Alloh menga g'azab qilyapti. Nima? Qanaqa g'azab bu? Shunga aytayki, olov, nima u? Olov kuydiradi, ha, bumi olov. Yiring ichasa, yiringmi? Qanaqa bo'ladi? Issiq bo'ladi, qaynoq bo'ladi. Ha, ilon bor. Kishanlangan holda qisilasiz, nima tushunasiz? Tasavvur qilasizki, ha, Alloh g'azab shunaqa bo'lar ekan deysiz. Tushundingizmi? Jannatni misol Alloh seni yaxshi ko'radi desa, nima u yaxshi ko'rishlik? Nima degani? Rahmatiga oladi. Nima degani u? Seni ko'rsatadiki, hurayn bor, anhor bor, qasr bor deb tasavvur qilasizda, va bo'ldi shu ekan deb tasavvur qilish kerak. Ya'ni vosita jannat bilan do'zax. Ya'ni dunyoda ham bizga shunaqa vosita kerak Allohga yaqinlashish uchun, to'g'rimi? Bitta odam Qur'on o'qimoqchi, to'g'rimi? Yuribdi lekin yod olmayapti. Vosita kerakmi? Urasiz yoki jazo belgilaysiz. Yodla deysiz, muhit yaratib berasiz. O'shaqada. Biz qilmoqchi ishimiz xuddi shu vosita. Maqsad emas. Tushunarli? Subhanallohi va bihamdihi, la ilaha illa anta, astaghfiruka va atubu ilayk. Alhamdulillahi robbil alamin. Sallallohu ta'ala alayhi wa sallam Muhammad va alihi va sahbihi. Amin. Alhamdulillah va sallallahu Allohim. Ushbu suhbatimizni o'zingizga roziligi uchun bo'lgan suhbatlar qatoridan qilgan. Juda ham Alloh o'zing kechirgin, maqsadlarimizni yetkazgan, maqsadlarimiz orzu bo'lib qolishidan Allohim o'zingiz saqlagin. O'zingning yo'lingda toat ibodatingda og'ishmay yuruvchilardan qilgin. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannar. Va alhamdulillahi robbil alamin. Sallallohu ta'ala alayhi wa sallam Muhammad va alihi va sahbihi. Nasr qonun